Yana qo'zimizdan ko'ramiz, kattalaridan. Voy, nechi pul bo'ldi mana qo'zilar, uka? Qo'zilar nechi pul bo'ldi? Ayting. 36 dan. 36 dan do'stlar, bir joyda 36 dan berishmayapti. Endi ketdik do'stlar, yana qo'zidan ko'ramiz. Qo'zilar pul bo'lyapti, qo'zilar do'stlar. Qo'zilar pul bo'lmoqda do'stlar. Ana sariq betni ko'ramiz bu yerdan, sariq bet. Qani akajon, qo'chqarmi bular? Nechi pul bozorimiz qildi? Bozor 3,5 dan bir joyda savdo bo'lsalar, 5 tana savdosi bo'lishmoqda. Siz nechi pul narx qo'ydingiz? 4'ten deyapti. 4 dan. Ana. 4 dan narx qo'yilyapti. 3,5 dan bozor savdosini qilishmoqda. Berishmayapti do'stlar. Tog'a, bunday turamiz, tog'ajon. Ana. Bir joyda savdo do'stlar. Berishmayotgan joyi. Ana qo'zilarimizdan kichkina variantlaridan ham ko'raylik do'stlar. Kichkinalaridan. Aka, kichkina qo'zini ayting. 1,5 do'stlar, kichkinasi albatta, kichkina qo'zimiz. Nechi pul so'rayapsiz aka? Nechi pul so'rayapsiz? Nechi pul so'rayapsiz? 23. Qo'chqar a? Urg'ochi. Urg'ochi 23 hozir savdosini qilishmoqda. Berishmayapti ana.